2024-yil 3-oyga ekib turib, buni yozda gektaridan 50 tonnadan 60 tonnagacha mahsulot olinadi. 50 ta bo'lib chiqadi. 50 ta mahsulotini uje bemalol fermerlarga urug' sifatida sotib, 1 yilda hosildorligini olib, shu bilan urug'siz qop ketmasdan shu urug'imizdan o'zini kamida 4 marta, 5 marta urug'li olib, yana ham yetishtirib, hosildorligini olishga imkoniyat qilinadigan darajali oliy navli bu kartoshka urug'i hisoblanadi. İkkita darajali anaqamiz bor. Bittasi 2018-yil laboratoriya Toshkentda qurilgan, Toshkent viloyati bilan ham memorandumimiz bor. To'g'ri, Toshkent viloyatida ham yetishtiriladi, Toshkent viloyatida teplitsalarimiz bor, o'sha yerda yetishtiriladi. No, yer maydoniga chiqqanimizda Samarqand viloyati, Samarqand viloyatining yerlari shu kartoshka yetishtirilishiga xos bo'lgan sababli bize 60-70% ekinni şu Samarqand viloyatida yetishtiramiz. Bu olinam degani bu elita sorti. Endi elita sorti bilan chet davlatlardan import bo'lib kelayotgan farqi kelayotgan sortlar R3, R4 bo'lib keladi deyapti. A biz endi elita mahsulotini fermerga sotganimizdan keyin fermerga berganimizdan keyin bu o'sha R4 bo'lgan darajagacha kamida 4-ta 5-ta hosil ola oladi. O'shani hisobiga i keyin bu har bittasi 1 gektardan minimalni 35 tonna, maksimalni 50 tonnagacha hosil olishga qodir bo'ladi. Mana shunisi bilan farq qiladi. Samarqandda qamja nongsarlar jikkiyenin kengjangi Samarqand quruqlarida ekilgan kartoshkalarimiz juda yaxshi rivojlanyapti. Boisi birinchidan bu yerning ob-havosi kartoshka yetishtirish uchun juda mos. Ikkinchidan bu yer tuprog'ining unumdorligi. Ushbu ekinning urug'ini yetishtirish og'ir jarayon hisoblanadi. Laboratoriyamizda birinchi bo'lib ko'chatni yetishtiramiz va ko'chatni laboratoriyaning o'zida mikrotuganaklar ishlab chiqariladi. Bu mikrotuganakni keyingi bosqichda issiqxonalarda ekilib, undan keyingina ochiq yer maydonlariga ekiladi. Mazkur jarayonga 5 yil vaqt sarflanadi. Samarali mehnatlarimizda Qishloq xo'jaligi vazirligi mutaxassislari va tegishli tashkilot vakillarining qo'llab-quvvatlashlari biz uchun katta ko'mak bo'lmoqda. Kartoshka urug'ligini yetkazib berish uchun bizlar odatda chetdan import qilib kelamiz. Har yilda Samarqand viloyatining o'zini misolda aytadigan bo'lsak, 8, 9, 10 ming tonnagacha o'sha import kartoshka chetdan olib kelinardi. Urug'lik kartoshkalar olib kelinardi. Hozirgi mana bu ko'rib turganingizdek Oqdaryo tumanida tashkil etilgan mikro laboratoriyamiz esa faoliyatni boshlaganiga 3-4 yil bo'lganiga qaramasdan mana birinchi hosilni olishni boshladik va kelgusida yana 1-2 yildan keyin bizlar Samarqand viloyatida o'sha import kartoshkani to'liq to'xtatamiz. Bu yerda yetishtirayotgan navlarimiz hammasi o'sha xalqimizda o'sha azaldan kartoshka ekib kelgan dehqonlarning talabiga asosan navlar tanlab olinib o'shalarni ko'paytirish hozirda qo'yiladi. Initro kartoshkalarimiz boyagi ta'kidlab o'tilgandek, oldin o'sha laboratoriya sharoitida o'stirilib, keyin issiqxonaga olib chiqiladi. Agar bizda Samarqanddagi issiqxonalar to'liq hammasi ishga tushsa, har 3 oy mobaynida, yetishtirilgan kartoshkadan 300-400 gektarga eksa bo'ladigan urug'lik, super elit urug'lik kartoshkalar olsak bo'ladi, imkoni bo'ladi. Bu jarayon to'xtab qolmasligini inobatga olsak, o'sha super elitadan keyin elitadan keyin R1 R2ni ham o'sha ekishimiz imkoni bor-da, o'sha yaxshi hosildorlik tushib ketmaydi. O'shani inobatga olsak, bizlar bu 2-3 yilda bu kartoshka urug'ligining hajmi juda ham ortib ketadi. Faqat nafaqat Samarqandga, o'sha bizlar eksportyor viloyatga ham aylanib boramiz.